Shu kungacha kimnidir sevib afsuslanganmisiz? Tanolaman, yaxshi ko'rdim. Rostdan yaxshi ko'rdim. Chunki o'zim oldindan plan qilmaysiz-ku, yaxshi ko'raman yo'q. Men rostdan yaxshi ko'rdim, lekin aytadigan gapim ham shu, men afsuslanaman. Men noto'g'ri odam tanlagan ekanman. Bilasizmi, hayotda inson hamma narsaga ko'nikuvchi. Hamma narsaga o'rganasiz, boshqa insonga mehringiz tushadi. Bo'ladi bunaqa narsalar. Ertaga men bilaman, turmush o'rtog'imga mehrim tushadi, inshaalloh. Ularni yaxshi ko'raman va ular uchun faqat bo'ladi. Lekin men rostdan yaxshi ko'rganman. Afsuslanma. Tamam. Mana shu ikkita gapni aytaman.